Bismillahirrahmanirrahim. Aziz mu'min musulmon yurtdoshlar. Duogo'ylarimiz bo'lmuş muhtaram otaxon va onaxonlar. Qadrli aka-ukalar, muslima opa-singillarimiz. Shirindan shakar bolajonlar. Azon TV ilmiy ma'rifiy onlayn telekanali jamoasi barchangizni Eid al-Fitr Ramazon hayiti bilan chin qalbdan muborakbod etadi. Bir oy davomida xolis niyat ila tutgan ro'zalarimizni Alloh taolo qabul aylasin. Uning savobi va barokotidan ko'ngillarimizda ilohiy surur va taskinlik, xonadonlarimizda fayzu baraka, yurtimizda tinchlik va xotirjamlik barqaror bo'lsin. Alloh taoloning ko'plab xayru barakasi yog'ilib turadigan muqaddas dinimizning ikki ulug' bayramidan biri hisoblangan ushbu Ramazon hayiti hammamiz uchun quvonch va shodliklarga boy bo'lishini yaratgandan so'rab qolamiz. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin.